Aka, Nima? Mani mashinamdan uzoqda turing, men oynani ochib gaplashaman siz bilan. Hujjatlarni taqdim qiling. Men oynani ochib gaplashaman. Yo'q, tushib gaplashib. Ism familiyangizni aytib yuboring. Aytmayman. Aytmaysizmi? Aytmayman. Ha, bo'ldi, qoching Aytmayman. eshikdan. Aytmayman. Aka, Qo'polligingiz uchun aytmayman. Men qo'pollik qilganim yo'q. Eshigimni yopay deyapman. 392, 391. Yaxshi gapni tushunmaganda bu odam. O'ziga muammo qilyapmiz. Men eshigimni yopay, siz bilan gaplashaman. Men eshigimni yopay, bo'pti, o'zingiz tanishtiring, men Tanishtirdim. Men nima deb tanishtirdingiz? Qani удостоверение? Qani значок? Значок Ha, qani? ko'rsataman. Ha, qani body kamera? Tushunmadim, meni. Noquran oldi. Noquran oldi bu ishlar. Men o'zimni, ey, ne uchun tashlab oling qo'lingizni, ey. E bo'ldi, qilinglar, ey. Qo'lingni ol. Qo'lingni ol deyapman men senga. Men eshigimni yopaman deyapman. Mana bu shaxsiy mulkim bu. 391 man, tez yetinglar. Mani mashinamga tegishlarning yo'q. Siz mashinaga tegmayapti. Nimaga teginmayapti? Siz xodimni itaklashyapsiz. Nima? Arkani olsa bo'ysunmayapti. Men qochmayapman. Bo'ysunmayapti, tez kelinglar. Aka, bo'ldi, hozir o'ziga muomala. Aka, bo'ldi. Yo'q, bo'ldi, o'zi musulmonmiz-ku. Tez yetdi, tez yetdi ekipaj. Urayotganim yo'q. Noquran shunday arkani olsam oqib olaman. Kelmayapti. Tez kelinglar, tez kel. Qo'lingizni olganmi? Aka, bo'ldi, kuchingdan xavf keldi, aka. Bo'ldi. Bo'ldi. Hech kimga muammo yo'q. Mashinamda o'tiraman Tez kelinglar, tez kel, o'tirmaysan. Odamni yurib tashladi. Nimani yurib Tez kel. Dado, assalomu alaykum. Qayerdasiz? Sergelida, Sergelida. Dado, keling. Nima? Anu, nima, kuyovingiz bilan pochtada turuvdik. ГАИ urishyapti, ГАИ bilan. Мне страшно. ГАИ bilan urishyapti.